alaykum. Hurmatli obunachilar, bu Texno Azizbek kanali va sizlar bilan Azizbek. Bugun biz sizlar bilan frontend mavzusi haqida gaplashamiz. Ana unda boshladik. Men sizlarga frontend haqida gapirishimdan avval dasturlash bo'yicha birozgina tushuncha bersam. Dasturlashning eng asosiy ikkita sohasi bor: backend va frontend. Backend oddiy yuzerlar uchun mo'ljallanmagan, orqa tomonda ishlaydigan, juda katta, qiyin, murakkab logika va funksiyalar qo'llaniladigan qism. Frontend esa siz va men kabi oddiy yuzerlar uchun ishlab chiqarilgan bo'lib, frontend chiroyli animatsiya, chiroyli shriftlar bo'ladi. Xullas, biz user sifatida ko'rishimiz mumkin bo'lgan hamma narsa frontend deb atash mumkin. Frontendning eng asosiy 3 ta dasturlash tili bor: HTML, CSS va JavaScript. Men ularni qahramonlarga o'xshataman. HTML masalan, Kapitan Amerikaga, sababi u o'zidan keyin ikki tilni birlashtirib turadi. Agarda HTMLda elementlar berib turilmasa, undan keyingi ikki til deyarli foydasiz bo'lib qolishi mumkin. Va HTML jamoani birlashtirib turadi. CSS temir odamga o'xshaydi. Sababi chiroyli dizayn, ajoyib animatsiyalar. CSS orqali biz oddiygina veb sahifani juda chiroyli saytga aylantirishimiz mumkin. JavaScript esa Doctor Strange'ga o'xshaydi. Sababi xuddi Doctor Strange kabi illyuziya, juda kuchli sehrlar va shu kabi narsalar qila oladi. Ya'ni aytmoqchimanki, tugmalar bosilganda animatsiya qanday bo'ladi? Ma'lumot izlasak, ma'lumot qanday o'zgaradi? Shu kabi narsalar aynan JavaScriptga tegishli. Bu 3 til juda muhim va kelinglar endi biz birozgina amaliyot qilib ko'ramiz. Uning uchun men avvalo Visual Studio ga o'tib olaman. Men Visual Studio ga o'tib olishim bilan sizlarga eng birinchi maslahatim bu bo'limga o'tinglar va Live serverni yuklab oling. Sababi bu sizlarning kodingizni ishlashini yanada yaxshilaydi va aytmoqchimanki, kodni ishga tushishini tezlashtirib beradi. Va o'zimiz uchun fayl yaratamiz. Biz har safar index.html faylini yaratishimiz shart. Sababi brauzer ishga tushganda millionlab fayllar ishni aynan index.html ni tanlab oladi. Va biz o'zimizga kerak bo'lgan narsalarni yozib olamiz. Bularni ko'rib turgan bo'lsangiz yozib oling. Men qisqacha tushuntirib beraman. Eng birinchi element bu hash. Bu elementlar sarlavha teglari bo'lib, ular 6 ta, h1 dan h6 gacha. Eng kichigi h6, eng kattasi esa h1. Va yana p elementi bor. Bu element katta matnlar yozishda ishlatamiz. Strong element ham bor. Bu strong elementi bilan o'ralgan ma'lumot qora shriftda chiqadi. Va mana bizda ul va li tegi, ya'ni jadval tegi. Bu orqali biz o'zimizga kerakli jadvalni yarata olamiz. Kelinglar, dasturni yozilganlarini ishga tushiramiz. Va mana bizga natija chiqdi. Mana h1 dan h3 gacha yozgandim. Va mana bizga natija, mana strong bilan o'ralgan ma'lumot, p va jadval. Agarda darsimiz sizga foydali bo'lgan bo'lsa, like bosing va kommentariy yozing. E'tiboringiz uchun rahmat.